Hozirgi kunda O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatida Kelis havas uchastkasida dispetcherlik nazorat tizimi bo'yicha ish olib bormoqdamiz. Bu uchastkamizda 20 dan ortiq stansiyalar mavjud va asosiy maqsad shu stansiyalarda harakatlanuvchi poyezdlar, ularni harakatini real vaqt rejimida poyezd harakati grafikida aks etib borish hamda undan tashqari har bitta stansiyada bajarilayotgan ishni manevr operatsiyalari bo'ladimi, poyezd operatsiyalari bo'ladimi, har bittasini ketma-ketlikda qanday real vaziyatda qanday yurayotganligini nazorat qilish imkoniyati paydo bo'ladi. Xorijiy dasturiy ta'minotlardan farqli ravishda har bitta jarayonni ketma-ketligini vaqt rejimida aniqroq va har bitta detallar bo'yicha ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi va hisoboti yuritiladi. Bu loyiha orqali biz O'zbekiston temir yo'llarida ishlatib kelinadigan dispetcherlik markazlashtirilgan tizimlari asosiy qismi xorijiy davlatlardan olib kelingan bo'lib, ular ma'lum bir ishlatishda ma'lum bir noqulayliklarga ega. Shu noqulayliklarni bartaraf etgan holatda mahalliylashtirish dasturi asosida uchastkalarimizdagi dispetcherlik markazlash tizimlarini biz o'zimizning loyihamiz doirasida qamrab olmoqchimiz va mahalliy dasturiy ta'minotlarni ta'minlamoqchimiz. Bu esa shu O'zbekiston Respublikasining 35 yilligi munosabati bilan asosiy yutuqlar qatoriga bemalol qo'shsak bo'ladi. Istiqbolda ushbu loyihalarimiz yana boshqa 13 ta uchastkada ham o'z aksini topadi degan umiddamiz.